Assalomu alaykum. Sizlarga televizor kerakmi? Futbol ko'rolmayapsiz. Mana 86 diametrli televizorimiz. Mana ismi Zifir. Futbolni maza qilib ko'ring. Futbolni maza qilib ko'ring. Garantiyasi 3 yil, 3 yil. Agar 3 yil davomida o'sha o'zining televizor o'zining aybidan bo'lsa, servis sozlab beradi. Sizlar uchun. U xotin, mana siz kir mashina istamedingiz, qo'lim belim og'ridi deganingiz, mana kir mashina oldim, avtomat kir mashina. Atigi narxlari, eng arzon narxi 2 800 dan boshlanadi. Tak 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 ketaveradi. Mana xotinim bellari ham avtomat kir mashina oldi. Bu yerda Aka, nimani o'ylayapsiz? Pulim ortib qoldi. Konditsioner oldim, пылесос oldim, televizor oldim, kir mashina oldim. Men shu pulim ortib qoldi. Shunga nima olishni o'ylab o'tiribman. Maishiy texnikalar arzon ekan. Kelingizlar, sizlar ham olingizlar. Pulim ortib qoldi, yana bitta narsa olib ketmoqchiman.